Dadasi, telefon qilyapti sizga, oling. Kim ekan onasi? Bilmadim, begona raqam. Ha, onasi, qo'yaver. Ko'taring, dadasi. Onasi, hozir qo'lim keldi, keyin o'zim telefon qilaman. Ustingizga bo'lsa ham artib ko'taring, dadasi. Ha, ishxonadan bo'lsa kerak, onasi. Bugun yakshanba, dadasi. Ha, bankdan qilyapti, точно bankdan qilyapti, onasi. Kredit to'lovi mani kartamga ulangan. Bugun yechib oldi. Ko'taring, dadasi. Buncha qiziqding, birortasi adashib qilayotgandir-da. Ha, unda ko'taring. Nima qilaman ko'tarib? Tanimasangiz, tanishasiz, dadasi. Ko'taring. Haligi Dadasi, telefonni ko'tarib, громкий ga qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi, qizishmagin. Qayerdan ko'tarardi? Ha, bo'ldi. Iye, o'chib qoldi, onasi. Bo'ldi, men o'zim qaytib chiqaman, ha. O'chgan bo'lsa, qaytadan qiling, dadasi. Aytgancha счёт im o'chgan, qanaqa qilib telefon qilaman? Mana счёт ingizga pul tashladim. Endi telefon qilib, громкость ga qo'ying, dadasi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Alo, kim bu? Shahzod, men Og'abekman. Ha, Og'abek, sanmiding? Odamni qo'rqitib yubording-ku. Yangi nomer oldim. Ha, bo'pti, bo'pti. Bemahal. Xotin, buncha vahima qilasan? Og'abek ekan-u. Dadasi, o'rtamizmidi? Hop, bugun ovqatimni qilib qo'yay, mayli. Nimagaligini bilmadim-u. Yomon ishim o'tib ketdi lekin. Hojatxona qayerda? Aşk bu belli mi olur? Döner beni.